Bu Tog'oni Instagramga savoliga qo'yadimi? Javob topamiz, kommentariyaga yozamiz, akalar. Максимальный savolni eshitinglar, savolga javob beramiz. Ya, nos takyaptim. Ha. Eshitib tur, bu Ha. Серьезный. Ha. Topsang, qoyil qolaman. Ha. Odam yillar bo'ylab yurdi bu narsa. Ha. Yettinchi biz ham o'ylaylik. Adirda, qara, hech kim yo'q joyda ona bola kelyapti. И bu yoqda ota bola kelyapti. Uchrashib qolishdi. Короче, Bosamiz onasi максимальный. Otani o'g'liga uylandida, erga tegdi. Adasi qiziga Qiziga uylandi. uylandi. Ha. Bir yildan keyin ikkovidan bitta bitta bola tug'ildi. O'sha ikkita bola bir biriga kim bo'ladi? Topishmoqni qara, qichov degan. Qotirib qo'ydingiz, aka. Qo'ydilar lekin mani. Qotirib qo'ydingiz. Savolga javob topganlar kommentariyaga yozib, portlatib yuboramiz Bu kommentariyani. Instagramga qo'yiladi bu narsa. Eshittir, Bu savolingizni. Instagramga qo'ysang ham, boshqasi ham oddiy javobi borda. Lekin shuni o'ylab yurishdi-da odam.